Assalomu alaykum, azizlarim. Sizlarga "Nolimadim" she'rimni ilindim. Hali meni orzularim payoni yo'q, biri oldin, biri keyin, ziyoni yo'q. Fisqu fasod odamlar bor, iymoni yo'q, har ishingdan gumon qilar, vijdoni yo'q. Yashadim deb yashayverar, dunyosi yo'q. Aqlim bilan qilgan ishim halovatim, madad bo'ldi sabr ila farosatim. Afsus qilib o'tgan kundan nolimadim, peshonaga yozilganiga shukur qildim. O'zim tortdim erkak, ayol arvasini, tatib ko'rdim bu dunyoni g'alvasini. O'zim tiyib yomonlardan pana qildim, nafsim tiyib or nomusdan qal'a qurdim. Lov lov yondi yonoqlarim quvonchdan, buzilmas qo'rg'on qurdim men ishonchdan. Kunduzlari sinadi meni toqatimni, tun sinadi yo'qotarim deb halovatimni. Do'st dushmanim hayron qoldi toqatimdan, Allohim siyladi bir mahoratimdan. Rahmat.